Biznes TV kanalimizning kuzatuvchilari uchun mana 6 qirrali ko'mir briket apparatimiz Andijonga tayyor bo'ldi. Qorasuvga shu akamiz olib ketyapti. Metalloma mol uramiz deyapti. Mana o'zlarini labosida kelib olib ketishyapti. 120. Mana. Xudo xolasa yaxshi kunlarga ishlatsin. Kimgadir mana bunaqa apparatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsalaring. Manzilimiz Qo'qon shahar. Dastavkalar Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib yetkazib beramiz. Har bitta apparatimizni 1 yil garantiyasi bilan Xokamizni 500 so'mdan olib, tarafga sop 1100 so'm sotyapti ekan mana shu akamiz. Andijondan kelgan. 2 kishi ishlatyapti. Soatiga 5000 rasxod tok, ya'ni 5 kilovat 380 da. Xo'p, endi soatiga 600 kilo. O'rtacha bir kunda 5 tonnadan 7 tonnagacha 2 kishi ko'mirda fokasini xohlasa, tumaloq mana shunday holatda o'rtasida teshigi bor. Mana ko'rib turibsiz. Xohlasa mana bunday 6 qirrali 6 gram holatda chiqarsa bo'laveradi. Ma'qul kelgan bo'lsa bitta like bosasizlar. Bizning kanalimizdan uzoqlashmasdan podpishka qilib turaverasizlar. Xo'p, g'ish apparatlarimiz tayyor bo'lgan, olib ketishadi. Gibridli ham tokli bo'ladi, ham salarishni tez kunda egasi keladi. Bu tarafda esa ko'mir briket apparatimizda o'sha giganti soatiga 2 tonna chiqarib yuboradi. Telefon nomerlarimiz esa mana bu tarafda ham ko'rsatib o'tamiz. Sezon keldi, ko'mirdagi bemalol mana shu briketni o'zimiz katyolimizda vazillatib yoqyapmiz. Bechara katyolimiz umuman bir yaxshi qirg'iz, qozoq, tojik ko'mirini ko'rgan, даже angrenni ko'rgan. Faqat mana shu xokani briketini ko'ryapti. Mana shunday yoqaveryapti. Like bosib kuzatishda davom etasizlar. Kimgadir qaysidir apparat kerak bo'lsa, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Kommentariyada o'zlaringiz fikrlaringizni qoldirsizlar. Xo'p, gidrosilindrli apparatlarimiz mana bu tarafda tayyor bo'lgan. Bundaqasidan desalaring ham ichkarida yana bir 5-6 apparatlarimiz tayyor bo'lyapti. Hammasi vaqti-vaqtida mana bu tarafda yana bitta silindrli o'sha salarishnisi blok razmerdagisi sezon yaqinlashyapti. Bunisi esa rushnoy mini g'ish zavodimiz. Ko'mir briketimizda rushnoy ham bor, u ham bityapti. Uni ham tez kunda egalariga chiqarib yuboramiz. Kimgadir qaysidir apparat kerak bo'lsa do'stlar, g'ish apparatiki masalan dekabr oyida zakaz qilib qo'ysalaring ham arzon, ham tezroq bitadi. Sezonni boshida bosib pulni qilasizlar. Bahorda olaman desalaring, bahorda o'chirit bo'lib ketadi. U o'chiritda keyin ulgurmay qolasizlar. Shuning uchun kechga qolmay olinglar. Mana. Qo'lingga ot. Aka, ismingiz nima? Bir nima deng endi? Qorasuvdanmi? Ismim Rag'imjon. Mana shu apparatni oldim. Ma'qulmi? Ma'qul. Zo'rmi xudo xolasa? Yaxshi kunlarga ishlating aka. Biznes qilaman deb Rossiyadan keldim, ovora bo'lib. Nima deysiz? Biznes qilaman deb Sankt-Peterburgdan keldim. Malades. Qachon keldingiz? 3 kun bo'ldi. Mana 3 kun bo'pti, Peterdan kelibdi. Mana shu biznesni qilaman, Rossiyasini yig'ishtiraman deb. Gap yo'q. Xudo xolasa mana boshlanishi yomon emas. Yaxshi kunlarga ishlataversin. Nasatkasini farqi yo'q. 4 burchak, 3 burchak shakli farqi yo'q. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa qilib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizni kuzatishda davom etib, bitta like ni dirs qilib qo'yasizlar.